Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Al-Muhaddi erkaklar uchun shifobaxsh siropi. Erkaklar muammolarining kompleks yechimi. Yosh o'tishi bilan ko'plab erkaklarda kuzatiluvchi prostatit va prostata bezi adenomasida, jinsiy maylsizlik va umumiy holsizlikda, ikkilamchi bepushtlik va jinsiy zaiflikda, bundan tashqari umumiy quvvatlovchi vosita sifatida qo'llaniladi. Al-Muhaddi shifobaxsh siropi organizmda gormonal fonni yaxshilaydi, jismoniy chidamlilikni oshiradi. Tabiiy va boy tarkibi bilan butun organizmda qon aylanishini va mahalliy immunitetni yaxshilaydi. Mushak va asablarda moddalar almashinuvini tartibga soladi. Al-Muhaddi salomatlik har bir tomchida. Murojaat uchun 55 kodi bilan 502-12-00. Rossiya Mudofaa vazirligining Ukrainadagi maxsus harbiy amaliyotining borishi to'g'risidagi kunlik hisoboti. Rossiya harbiy havo kuchlari hamda raketa kuchlari Ukraina qurolli kuchlarining Krasniy Liman, Donetskning Terni hamda Xarkov viloyatining 4 ta qo'mondonlik punktlariga zarba berdi. 192 ta tumanda 64 ta artilleriya bo'linmasi qo'shimcha zarbalar berdi. Zaporojye, Lugansk, Xerson viloyatlaridagi aholi punktlarida 3 ta o'q dori va raketa artilleriya qurollari ombori. Shuningdek, qurolli kuchlarning harbiy texnika saqlanadigan yoqilg'i ombori yo'q qilindi. Rossiya havo kuchlarining qiruvchi samolyotlari Xerson viloyatidagi qishloq yaqinida Ukraina harbiy havo kuchlarining Mi-24 vertolyotini urib tushirdi. Shuningdek, Ukraina havo kuchlariga qarashli Su-25 samolyoti Donetskning Ugledar qishlog'i yaqinida havo mudofaasi yordamida urib tushirildi. Rossiya davlat rahbari Vladimir Putinning asosiy bayonotlari. Bolali rus oilalari uchun kambag'allik xavfini minimallashtirish zarur. Rossiyada mehnat bozoridagi vaziyat barqaror, ishsizlik minimal darajada. Rossiyada real ish haqining o'sish sur'ati hali ham narxlar oshishidan orqada qolmoqda, ammo vaziyat yaxshi tomonga o'zgarish kerak. Tadbirkor Elon Musk Twitterga kirishni pulli qilmoqchi. Buyuk Britaniya uzoq masofali lazer qurolining yangi sinovlarini o'tkazdi deyiladi Britaniya hukumati bayonotida. Ilgari mutaxassislar jamoasi lazerning nishonlari yuqori aniqlik bilan kuzatish va tanlangan nuqtada lazer nurini ushlab turish qobiliyatini sinovdan o'tkazgan edi. Rossiya Ukraina bilan hech qanday shartlarsiz tinchlik muzokarasini boshlashga tayyor dedi Tashqi ishlar vazirligi rahbarining o'rinbosari Rudenko. Bizning tarafimizdan hech qanday shart qo'yilmagan. Ukraina yaxshi niyat bildirish kerakligidan tashqari deydi u. Vladimir Zelenskiy Ukraina Oliy Radasiga mamlakatda harbiy holat va umumiy safarbarlik muddatini uzaytirish to'g'risidagi qonun loyihalarini taqdim etdi. Vladimir Putin ham Zelenskiy kabi G20 sammitida onlayn tarzda ishtirok etishi mumkin. Ukrainaning Yasinovataya shahrida bo'lib o'tgan janglarda hududni elektr bilan ta'minlovchi podstansiya yonib ketdi. AQShning BMTdagi elchisi Ukraina rahbariyati bilan uchrashish uchun Kiyevga keldi. Tashrifdan maqsad AQShning Ukrainani qo'llab-quvvatlashini tasdiqlashdir. Turkiya Rossiya gazi uchun to'lovlarni qisman rublda to'lashni boshladi. Turkiya energetika vazirligi. Zelenskiy g'arb nashrlarini Kiyevni Rossiya bilan muloqotga undayotgani haqidagi xabarlardan so'ng Ukrainani muloqot boshlash shartlarini ma'lum qildi. Hududiy yaxlitlikni tiklash, BMT nizomiga hurmat, urush natijasida yetkazilgan barcha ziyonni qoplash, urush jinoyatiga daxldor har bir kishini jazolash va bu takrorlanmasligi uchun kafolat. Xerson viloyatida mahalliy amaldorlarga qarshi teraktlar uyushtirishni rejalashtirgan 9 nafar ukrainalik guruhi qo'lga olindi. Rossiya xavfsizlik xizmati. Ukraina davlat rahbari Vladimir Zelenskiy xalqaro hamjamiyatni Rossiyani haqiqiy tinchlik muzokarasiga undashga chaqirdi. Rossiya qurolli kuchlarining harbiy texnikasi va shaxsiy tarkibi Belarusga kelishda davom etmoqda. Rossiya Mudofaa vazirligi maktablar, kollejlar va texnikumlarda harbiy tayyorgarlikni joriy etishni qo'llab-quvvatladi. Departament bu ishga jangovar tajribaga ega zobitlarni jalb qilishi mumkin. Mashg'ulot vaqti esa kamida 140 soat bo'lish kerak deb hisoblaydi. Yevropadagi keyingi urush Rossiya va fashizm o'rtasida bo'ladi. Faqat bu fashizmni g'arb dunyosi demokratiya deb ataydi. Fidel Castro 1992 yil.
Fransiya davlat rahbari Makron Rossiya va Ukraina muzokara jarayonini qayta boshlashga majbur bo'ladigan payt kelishiga ishonch komil. Fransiya davlat rahbarining fikricha bu muqarrar, chunki Ukraina mojarosini faqat muzokara stoli ustida hal qilish mumkin. Rossiya bosib olingan hududlarda Yunarmiya filiallarini ochadi. Rossiya Ukrainalik bolalarni ko'ngilli batalyonlarga qo'shilishga tayyorlamoqda dedi ombudsman. Bolalarga qurollarni qismlarga ajratish, otish, kamuflyaj formasini kiyish va tarkibda yurish o'rgatiladi. Bundan tashqari, ular bu urushning ahamiyati va go'yoki Ukrainadan qutqarish haqida gapiriladi. G'arb iqtisodiyoti Ukrainani doimiy moliyalashtirishdan charchay boshlaydi. Britaniyaning yangi bosh vaziri byudjet taqchilligi sharoitida Ukrainalik qochqinlar va Ukrainaning o'ziga yordamni sezilarli miqdorda qisqartirmoqchi. Shimoliy Koreya Rossiyaga qurol-yarog' sotgan haqidagi ayblovlarni rad etib, buni AQShning mamlakat obro'siga dog' tushirishga qaratilgan dushmanona urinishi deb aytadi. Ukraina yangi Mriyani qurishni boshladi. Yangi An-225 samolyoti allaqachon 30%ga tayyor dedi Antonov korxonasi bosh rahbari Yevgeniy Gavrilov. Gostomelga hujum paytida vayron bo'lgan dunyodagi eng yirik yuk samolyotini qayta tiklash bo'yicha ishlar yashirin joyda olib borilmoqda. AQSh rasmiylari bo'lajak G20 sammitida agar Rossiya qatnashsa, sammitda Ukrainaning ham ishtirok etish tarafdori, dedi Oq uy matbuot kotibi. Vladimir Putin maxsus xizmatlarning ish usullarini oshkor qilishni taqiqladi. Prezident tomonidan imzolangan federal qonun huquqiy axborot portalida e'lon qilindi. Hujjatga ko'ra, federal xavfsizlik xizmati xorijiy razvedka idoralarining ish taktikasi va usullari, shuningdek, hukumat idoralarining safarbarlik sohasidagi ma'lumotlarini oshkor qilish taqiqlanadi. Ukraina mudofaa vazirligi Eronliklarning shahid 136 dronlari Rossiyaga 24-fevraldan keyin yetkazib berilgan haqidagi dalillarni taqdim etdi va bu bilan Eron tashqi ishlar vazirligi rahbarining dronlar urushdan oldin yetkazib berilgan haqidagi so'zlarini yo'qqa chiqardi. Rus Telegram kanallari Ukraina armiyasi Kherson yo'nalishida yana keskin qarshi hujumga o'tgani haqida yoza boshladi. Ukrainada isitish mavsumi uchun muhim bo'lgan tovarlar soliqlardan ozod qilinadi. Generatorlar, isitgichlar, elektr batareyalari va boshqalar. Bu haqida Ukraina bosh vaziri ma'lum qildi. Yevroittifoq may oyida Kiyevga va'da qilingan 9 milliard evrodan 3 milliard evrosini Ukrainaga ajrata olmaydi. Yevrokomissiya. Rossiyalik tadbirkor Roman Abramovichdan Londonning Chelsea futbol klubini sotib olish uchun to'langan 2,5 milliard dollardan ortiq pulini Buyuk Britaniya haligacha Ukrainaga o'tkazgani yo'q deydi Buyuk Britaniya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari. Abramovichning bank hisobidagi mablag'lar hali ham muzlatilgan. Ma'muriy ishlar amalga oshirildi. Uning hisob raqamlari bilan amaliyotlar amalga oshirishga ruxsat beruvchi litsenziya berildi. Umid qilamizki, bu Ukraina va uning xalqiga yordam berish yo'lining faqat boshlanishi xolos deya qo'shimcha qildi u. NATO bosh kotibi Alyans Ukrainada Rossiya shartlari bilan o't ochishni to'xtatishga intilmasligini aytdi. Agar Ukraina Rossiya talablari bilan yondoshsa va Rossiya bostirib kirgani, hududlarni egallab olganini tan olsa, hujumlar davom etish xavfi bor. Bu Ukraina uchun falokat, balki barchamiz uchun ham xavf bo'ladi. Chunki bu kuch ishlatish qo'shni davlatlar ustidan nazoratni qo'lga kiritish uchun siyosiy maqsadlarga erishish imkonini berish haqida signal yuboradi, dedi Alyans bosh kotibi.